Mashinasi zo'ridan, metallikasi gaz jo'nadigandan. Matiz ko'rsatib o'tamiz. Qaranglar, diska, дуга H9 o'tiribdi прямо. И salon qismi bilan. Yili 2009. 2009. Yurgani Yurgani 173 ming. Так, 173 ming yurgan, signalizatsiya bor, чехол poliklar bor. Hammasidan bahosi shokolad baho. Shumkan bo'lgan. Motor haydaylar zo'r. Ha, зверь ular. Metan bor. Metan bor, 20 yil metan. 20. Qarang, buni hozir 30 millionda turibdilar. Men aytdim, during, biza подписчик larga beradi bunday narsani arzonroq beradi axir ishlab desam, bo'ldi, yaxshi bir narsa aytamiz deb turibdilar. Motor hadoyi zo'r, ballonlar salpa yuriydi, заменать berish kerak. Xo'p, чехол poliklar qilingan, полный shumka bo'lgan. Краска si примерно anchalik? Asut bo'lgan краска. Asujit bo'lgan, ha? Aha. Tayyor mashin. Tayyor, to'g'ri deydi. Ha, zangchilik oqib yeri yo'q. Aha. Ha, endi bahosi Bahosi 30 deymiz, kelishamiz. 30 million. Bizlar shu Jempiusdan kelsalar, konkret naqd bilan ishtir olsak ko'p. Necha so'm beramiz? 27 ga beraman. 27 kelsalar lekin. Sal kelishtiradigan ustunda. Xayr pul. Shundan anda gaplashamiz. Bo'ldi, qarang, 27 million bilan kelasizlar, Jempius. Keyin avtomobildan farqi yo'q. Bir dona like bosib olsangizlar, keyinmi, avtomobildan farqi yo'q. Доверенность beradilar, ya'ni. Telefon nomerini aytamiz, kelib savdolashib olaverasizlar. 97lik 513 03 23. Bo'ldi.